Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Mayxalsu kuzatib o'tkazdi. Bugungi video obzorimizda reklama asosida bo'ladi. Bo'stonli tumani Hoji kentda joylashgan 8 sotuvli dacha. Qayta stilda qurilgan dacha, hovlida katta basen bor. Basenning razmeri uzunasiga 16 metr va eniga 10 metrni tashkil qiladi. Mana katta basenga ega bo'lgan dacha. Hovlida yozgi kuxna joylashgan, navet tagida tapcham o'rnatilgan. Va bu joyda darvozaxona, ikkita mashina sig'adiganlik joyi bor. Dachni biznes qilaman deganlarga tayyor biznes proyekt, tayyor dacha sotib olsangiz, o'sha kunni o'zidan pul keltiradigan, tayyor ishlab turgan dachni biznes. Shunaqa ko'rinishga ega. Yaxshiroq ko'rsatamiz, basen juda ham katta. Katta sharshara o'rnatilgan va imoratning ichida 3ta yotoqxona, xol, zakriti basen, yopiq joyda qishki basen, turk hammomi va finskiy sauna joylashgan. Bu joyda basenning tepasida yana bitti stol stul qo'yilgan joy bor. Demak, imoratning ichiga kiramiz. Imoratning ichiga kirdik, xonalarni joylash tartibi. Chap tarafda oshxona joylashgan. O'rtada xol. Bu joyda yotoqxonalarni joylash tartibi. Ikkita xona bor. O'ng tarafda PlayStation, karaoke joylashgan xona. Bu xonadan o'tib qishki basenga chiqiladi. Turk hammomi va finskiy sauna joylashgan xonaga chiqiladi. Hozir video davomida bu joylarni ham ko'rsatamiz. Demak, imoratga kirdik, chap tarafda oshxona. Bu dacha shu holatda sotiladi. Avtomobilkasi bilan, demak, mebel texnikalari hamma narsa qoladi. Xolli ko'rinishi. Bu joyda 2 kishilik krovat o'rnatilgan yotoqxona joylashgan. Va bu xonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi bor. Bir yil davomida mijozlar kelib bemalol dam oladigan dacha. Hamma sharoitlariga ega. Reklama asosida olib beryapmiz bu video rolikni. Ko'rsatib qo'yilgan telefon raqamiga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu joyda yana ikkinchi yotoqxona joylashgan. 2 kishilik kravati bilan va bu xonaning ichida ham o'zini alohida yuvinish xonasi bor. Xonaning razmeri uzunligiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Demak, kattalar uchun ajratilgan 2ta yotoqxonani ko'rdinglar. Bu joyda yana bitta yotoqxona joylashgan. 3ta bittalik krovat o'rnatilgan. Bu eshik orqali karaoke joylashgan xonaga kiriladi. PlayStation karaoke shu xonada joylashgan.
Bu joyda qishki basen, finski sauna, ortada dushi va tut hammomi. Basenni ko'rinishi. Basenning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 4 metr. Dushi ko'rinishi. Önce hamam. Bu basenin çukurluğu 1 metre 70 santimetre. Şaşırdan yapılması kurtarız. Demek bu video obzor reklama asosida bo'ldi. Telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bo'stonli tumani Hojikentda joylashgan 8 sotuvli high-tech dacha. Sotuvga chiqqan narxini opisaniga yozib qo'yinglar. Qiziqadiganlar bemalol murojaat qilishingiz mumkin.